Bu dorimizni gijasi yo'q odam ham ichishi mumkin deganim bilan, yana gijanglar bo'lmasa ham profilaktika ekan deb anaqa qilmanglar, lekin 100% gija tushiradi, chunki отзыв da o'sha rasmlargacha tashlab bergan, gijani qanaqa qilib tushirganini. Shuning uchun sizlarga ham maslahat beraman, shundan foydalanib ko'ringlar. Katta, kichik hammaga tushadi. Buni ichini ko'rsataman sizlarga. Ichida mana shunaqa o'zi ikki dona dorisi bo'ladi. Bir haftada bir ichasizlar. Shu bilan keyingi поколения sini keyingi oyda ichasizlar. Bunisini bir haftada bir, 2 hafta ichasizlar, keyin bir oydan keyin yana ichasizlar. Seansi kamida uch marta bo'lishi kerak. Kamida uch martada bomba результат olasizlar. И buni hech qanaqa zarari yo'q, o'ylamanglar qanaqadir zarar bormikin deb. Xohlasanglar, tekshirib ko'ringlar, ko'p hamma joydan, Googledan, chat.